Odamlar u odamlar, aqlliyu nodonlar, hayotdan nolimanglar, Xudoni o'zi o'nglar. Kimgadir yaxshi yashash orzu tilak, kimnidir ishongani bor u tirgak. Qo'lidan kelgan ishni emas do'stim, yarashgan ishni qilish kerak. Ayollar hayosini yo'qotsa agar, erkakda qolmasa matonat vijdon, farzandlar xo'rlasa ota onasin, odamga ko'pirar tupurar zamon. Ayolni ko'rkini soch derlar, besoqol bo'lib qolmagin erlar. Tulkilar tirikchilik qilgan joylarda bola chaqa boqolmaydi sherlar. Hayvonlarni shohi arslon musha, yarador bo'lsa-chi talaydi pashsha. Barakalla azamat, yashavor yasha, o'ziga tavakkal qilish zo'r isha. Deydilar bir boshingga bir o'lim, lekin tilim uzun kalta qo'lim. Yaxshiyamki o'rtada burnim bor, bo'lmasa ko'zimni yerdi bu ko'zim. Daraxtlar bargidan judo bo'lsa gar, qaytadan topishar kelganda bahor. Odamzod do'stidan judo bo'lsa-chi, do'stchi bargamas uni topish mahol. Hech kimga hech qachon oson tutmang, to'qdan yo'qdan yordam kutmang. Bu dunyoda bor tashvish ikki xil unutmang, yaxshisini eslang-u yomonini yodda tutmang. Kimnidir omadi kutib yotibdi, kimnidir usti yupun sovuq qotibdi. Yana kimdir menga gap otibdi, ishonganlaring kim so'rayapti. Ishonganlarim otam, onam, akam, ukam, Jo'ravoyni mozorida jim yotibdi.